Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avto mashinasi. Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avto mashinasi mana. Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia. Mana yana Nexialar qatorini ko'rsatishda davom etamiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Mana yana Nexialar qatorini ko'rsatishda davom etamiz. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexialar qatorini ko'rsatishda davom etamiz. 2008-yilda ishlab chiqarilgan Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avto mashinasi. 40 millionlarni bersa qolgan. Ha, boshdan 40 millionni bersiz, ushbu avto mashina variantiga xarid qilishingiz mumkin. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avto mashinasi. Bu ham Donus 1.6 motorda. Choq qismlarini ko'rinishi mana ko'rinib turibdi. Xo'p, metallari ham bor avto mashinada. Yon taraf choqlari mana. Yon qismidan ko'rinish mana. Hop, balonlarimiz o'rtacha sessiyada turibdi. Salonni bir ko'rib o'tsak, salonda. Super salon. Polik yo'q, jihol bor, bar bor avto mashinada. Audio sistema Lacetti Gentra'niki qo'yilgan. Undan tashqari yana nima? Bu yoqda boshqa o'zgartirishimiz yo'q. Orqasi ochiqmi? Orqasi ochiq. Shunkasi bormi? Shumkasi ham bor ekan, pulni. Orqa eshigi shufkalari, chixollari bor, polik yo'q. Polik yo'q ekan. Polik ha, polik. Yo'q, qo'shib beriladimi polik? Orqasida mana metallari bor-da, basbaronlar joyida turibdi. Shoq qismlari mana. Mana shoq qismlarining ko'rinishi. Kraskasi qanday ekan? Petnalari bor. Petnalari bor. Uzr. Ko'rin qolma. Mana avtomashina ko'rdi. Narx qancha bo'lyapti? 50 deyapman. Yangi motor chiqqan motorlar. Aha, motorlar yaqinda qilib chiqilgan, motorlar yangi holatda. 50 million narx qo'yishadi. Varianti ham bormi aka? Faqat naqd pulga kelishda bo'ladi. Savdosi qancha bo'ldi bermay qo'yganingiz? 44 million 300 ga berishmagan avtomashinani. Bermagan narxingizga berasizmi qo'ng'iroq qilsa? Endi qanchalar bo'lsa berasiz? Aha, kelishsa bo'ladi. Nomeringizni berib qo'ying. 91 kodi bilan 573 79 77. Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avto mashinasi mana. Donus 1.6 motorli avto mashina. Xo'p, choq qismi hammasi toza turibdi, metan ostanovka qilingan. Qaymoq rang svetdagi Nexia 2. Mana choqlari. Balonlari mana ekan, balon ko'rinishlari avto mashina yangi holatda turibdi hozir. Choqlarini ko'rib, ichkarilarini ko'ramiz. Salon eshigi shkafchalari prosta variantida ekan avto mashina. Polik chiholimiz yo'q, hola qilish kerak. Probegni ko'rib o'tsak. Aytdim-a. Probegini ko'rib o'tsak, 71 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Orqasini bir ochib olasizmi aka? Orqa eshigi shkafchalari mana. Orqada ham polik chihol qilish kerak. Shumkasi yo'q-a buni? Shumkasi yo'q. Orqasini bir ochib olasizmi aka? Bosdim, ochilmadi mana shu yoqdan. Kirish bilanmi? Ochib ko'ramiz orqasini. Metani bor avtomashinada. Choq qismlar qanaqa turibdi ko'rinishi? Ha, dabas bor, choq qismlari hammasi toza turibdi. Kraskasi tozami aka? Kraskasi toza. Narx qancha bo'lyapti aka? 13 aytilyapti. Aha. 60 million narx qo'yishgan avtomashinaga kam bor. Savdosi ham bo'ldimi? Qanchagacha bermay qoldingiz? 57 bo'ldi bermadingiz-a? 57 chiqsa berib yuboramiz. 57 dan tepasiga kelishsa bo'ladi avtomashina. Nomerlaringizni bering. 97 kodi bilan 844 4099. Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Aha. Donus 1.6 motorda turibdi avtomashina. Choq qismlari mana. Konserv yo'q ekan. Toza turibdi. Ha, balonlari mana yangi balonlar turibdi. Ichki salonni bir ko'rsak, ocha olasizmi? Aha, kotlari bor.
Prosta varianti, eşik aşıkları. Poliklerimiz bor, bar o'rnatilgan, Nexik audio sistemasi, hammasi yangi holatda turibdi. Klich o'zidan ekan, probegini ko'rib o'tsak. Hop, klich o'zida ekan. Hop, mana probegini ko'rsak, bosib qoldim nimasini. Mana 90106 km masofani bosib o'tgan ekan avtomashina. 90 000 km. Shumkasi yo'q. Hali ko'p yurmagan. Hali bir kuni yurmagan avtomashina. Hop. Mana cholflari bor. Poliklari degani mana tushib ketdi. Bir tarafdan ko'rinishi, orqasini ochib ko'rsak mana. Orqasida benzinda yuribdimi? Benzinda yurgan avtomashina. Qarab olasizmi? Narx qancha bo'lyapti aka buni? Narx qancha bo'lyapti aka? Egasi o'tib, yetkazib olasiz. Narxini eshitib bo'lyapti. 75 million narx qo'yishadi avtomashinaga. Telefon nomerlaringizni beraver. Nechilik? 97lik. 844. 40 99 raqamlari. Mana yana Nexia'lar qatorini ko'rsatishga davom etamiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Donus 1.6 motorda bu. Hop. Yon taraf chok qismlari metallar ustunlikka qilingan ko'rinib turibdi. O bu taraflarini ham ko'rsatsak mana. Bu tarafın görünüşleri aması. Bu tarafın polni görünüşü. Balonlar bu hem başta yenge holatı tırptı. Salonunu bir körü bitemiz hazır. Salon eşi şu kadar prosoy varianteyken poliklerimiz var. Çikolam kılıngan avtomaşinaya. Audio sistemasi bar koyulmagan ama. Hop yana probeg qancha bo'lgan hozir probegini bir ko'ramiz. Mana 352 000 mana 352 000 km masofani bosib o'tgan. Salonda boshqa qo'shimcha o'zgartirish yo'q. Orqasini ochib qo'yamiz. Bunda ham yengil shunasi bor. Mana orqa eshik ashkalari, polning ko'rinishlari hammasi yaxshi holatda turibdi. Poligi ham bor, chuholi ham bor. Yon tarafdan polni ko'rinishlari. Orqasini ochasizmi? Mana orqasi metalldan ustunlikka qilingan. Chiqlari toza turibdimi ko'raylikchi. Shumka qilingan. Balonlari joyida, zapas balonlari. Buni kraskasi qanday ekan? 10 krilda hozirroq bor xolos. Aha, 10 krilda hozirroq kraskasi bor-a. Bu narx qancha bo'layapti? 50 kam bor. 50 million narx qo'yib, kam bor. Buni ham variantga gaplashsa bo'lmaydimi? Yo'q, varianti yo'q buni ham. Nomer o'sha. Telefon nomeri. Aha, telefon nomeri boyagi. Qayta aytib olasizmi? 99 99 kodi bu-a. 730 0980. Mana yana Nexia qatorini ko'rsatishda javom etamiz. 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Nexia 2 avtomashinasi. Hop, sonsiz gibrid motorda. Konteynerlari bor avtomashinada. Choq qismlarini ko'rsak, mana. Bu taraflari metan ovozdanoqqa qilingan. Bu taraflarni ko'ramiz. Bu tomonlari mana. Bu tarafdan ko'ramiz. Hop. Balonlarni ko'rsak, balonlari mana o'rtacha sasiyalab turibdi, olish bilan. Probeg qancha bo'lgan ekan buni? 130 000 km. Polik chiholi bormi yo'qmi? Polik bor, chiholi yo'q-a? Poliklar bor-ku. Ha, o'sha polikda. Ha, orqa eshik avshkalari mana. Orqada ham mana polik bor, chiholi yo'q ekan. Shumkasi bormi? Shumkasi bor hozirroq.
Yon tarafdan ko'r. Orqasini bir ochorasmi aka? Orqasida metallari bor. Choq qismlari toza turibdi, pasportlari joyiga. Narx qancha bo'lyapti buni aka? 65 million narx bo'lsa bu avtomashinaga. Variantiga ham bormi? Variantiga ham kelsa bo'ladimi? Yo, variantiga kelsa bo'ladi. Savdosi bo'lganmi? Qanchagacha bu qoldi aka? 65 61. 61 bo'ldi, bermadingizmi? Yarim bo'ldi. Chiqardi emasmi? Aha. O'zi qanchalar bo'lsa berasiz endi buni. Qanchalar bo'lsa kelsa bo'ladi, qo'ng'iroq qilsin. 2 million o'tamiz. Ha, 2 million 3 million o'tib berish aytilgan narxidan. Nomerlarni yozib qo'ying aka. 99 kodi bilan. 730 0980. Nexia'lar qatorini ko'rsatishda davom etamiz. 2008-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi donus 1.6 motorda. Super konsener variantidan. Xo'p. Yo'q, donus 1.5 adashmasam bu 1.5 bu. Hop, mana gaz balloni ustanovka qilingan. Yon taraflarini ko'rinishi. Taraflari mana. Yon tarafdan 92 ming pravek, ha? Pravek 92 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Mana balonlari. Narvani holatda turibdi. Kraskasi tozami aka? Kraskasi yo'q deshi, bir tomchi ham kraskasi yo'q ekan. Mana eshigi avshuklari. Audio sistemasini ostiga qo'yib ko'rsangiz, hamma yaxshi chiqarib turibdi mana. Opoliklarimiz bor, chol qo'yilmagan, Lacetti barlar qo'yilgan avtomashinaga. Audio sistema o'ziniki. Rullar, Gentra rullar qo'yilgan avtomashinaga. Probek qancha bo'lgan, ochib ko'rib o'tamiz. Hop. Probek. Mana ko'rinib turibdi. 92239 km masofani bosib o'tgan. Salonimizda boshqa o'zgartirish yo'q. Orqasi ochiq. Shumkasi bormi? Fonda shumka qilingan ekan avtomashina. Mana orqa eshigida shukalari polni ko'rinishlari. Orqada ham poliklarimiz bor, chiqollar qo'yilmagan. Yangi holatda turibdi, ko'p yurmagan ekan. Probegini ko'rib o'tdik. Pol nechta mana yon tomonidan ko'rinishi. Hozir orqasini ko'ramiz. Orqa choqlar hammasi toza, zapas balonlarini ko'rib turibsizlar. Mana metallari ham bor avtomashinada. Aka, bu narx necha pul bo'layapti? 53 savdo bo'ldi, bermadi. 60 million narx qo'yishgan, 53 million savdo bo'lgan oxirgi narxi berishmagan. Variantiga ham bo'lib to'lashga bo'ladimi aka? Narx aha, faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Bermagan narxingizga berasizmi telefon qilsa? 53 dan tepasiga. Aha, nomeringizni berib qo'ying aka. 97 97 kodi bilan. 93. 93 kodi bilan. 635. 635. 5080. 5080. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Son Strambler motorda konsernlari bor. Supermi aka bu? Super konsern varianti. Hop. Yon taraf choklari mana. Gaz balonlari ustanovka qilingan, metallari bor. Hop. Tomonlari mana. Akkumulyator yangi qo'yishgan. Kraskasi tozami aka? Toza kraskasi. Kraskasi ham toza. Tarafdan ko'rinishi. Balonlar ham yangi balonlar qo'yilgan. Shumkasi bormi? Shumkasi ham bor ekan. Hop, mana eshik avshuklari. Xo'p, polik bor, chuqol bor avtomashinada. Xo'p, undan tashqari salonimizda qo'shimcha aytarli o'zgartirish yo'q. Probek qancha bo'lgan aka? 250. 250 mi? Xo'p, mana bunisi yaxshi ko'rsatmadi. 250 ming km masofani bosib o'tgan. Orqasi ochiqmi? Ochib qo'ying. Orqa eshik avshuklari, orqada ham chuqol poliga hammasi bor. Polni shumkami aka? Shumka. Shumka qilingan. Mana yon tarafi, hozir orqasini ochib ko'ramiz. Hop. Metan gaz balonlari o'rnatilgan.
avtomobil nega zapas balonlar ham joyida, balon qilishlar. Hammasi. Video registrator ham qo'yilganmidi? Yo, yo'qmi? Voy, ichkarida ko'rinmadi, olib tashlangan bo'lsa. Beriladim video registrator qo'sh. Video registrator ham qo'shib berilar. Sotilmadi. Bu narx qancha bo'lyapti aka? 58 milyon narx qo'shib avtomashinaga. Buni variantiga ham bo'lib to'lashga bormi aka? Kelishsa bo'ladi. Masalan, qancha puli bo'lsa boshidan, qanchasini bersa? 40 millionlarni bersa qolgan. Aha, boshdan 40 millionni bersiz, ushbu avtomashina variantiga xarid qilishingiz mumkin. Nomerlar yozmang aka. 97 lik 835 800 500 50 00